Assalamu alaykum kamiz hazırlı YouTube tamoshabinlari. 3 yarimga 70 bo'lgan joyimizni parabayda yopilyapti. Atapliyni yani. O karkaslar bo'ldi, usta akamiz qildilar. Hozir MDF zakazga ketishdi. O'rtaga bitta stik bo'ladi. Seli-seli ikkita qo'yiladi. Tepasi yon boshlari gulli qo'yiladi, shtob mana bu ko'rinmaslik uchun ham issiqlik chiqib turaveradi. Mana shu patalog qilgan usta akamiz qilyaptilar. Qancha xarajat ketdi video oxirida ko'rsangizlar aytib o'tamiz. 3,5 ga 70. Atapliniylarni yopish manasidan. Assalomu alaykum Qonaman TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda azizlar mana MDF qanchaga tushdi mana shu narxlarni aytib o'tib ketamiz kimga qiziq bo'lsa. Azizlar. Azizlar razmeri ya'ni bu joyimiz hozir aytib ketamiz, paravoy. Atapliniya yopilgan ko'rinmasligi uchun endi turbalar ko'pida ham ishlash noqulay bo'lgani uchun shuni yoptirdik. Ustamizga hozir qanchaga tushdi hammasini aytamiz. Yonboshlari aboy bo'ladi. Mana aboy jarayonimizdan boshladik. Inshaalloh super moyish aboy. 45 mingdan qilib beryapmiz. Shpaklovka aboy bilan. Azizlar 3,5 metr uzunligi va 70 santimetr balandligi. Mana bu yerga 15 santimetr qo'shilgan. Hozir 250 ming 300 ming atrofida o'sha 300 mingga yaqin MDF'imiz tushgan ekan. Unda o'sha mixpiq shu samarezlari bilan MDF'imiz va ugonliklar olingan, mayda chuydalar bilan 300 mingga tushgan mana shu. Va tagiga 4 dona, ya'ni o'sha reka ishlatilgan 20 metrdan o'tgan ekan u ham. Ustamizning aytishlari bo'yicha opshi xarajat 600 mingdan o'tgan. Usta haqqi, mana shu MDF rekasi, samarez ustanovka o'sha olib kelishlari bilan mana shu ko'rinishimiz 600 ming bo'lgan mana usta haqqi bilan. Mana ko'rib turibsizlar, o'sha katalogida rangiga mos qilib koричневый olingan, tomli koричневый olingan bu. Ugonoklar bilan opshi o'sha 600 ming bo'ldi mana shu. Nizomiyatni bo'ladi mana issiqlik ham chiqaveradi, hech qanday muammo bo'lmaydi. Ha shunday qilib obshivka qilindi azizlar, mana xizmatlarimiz bor, patalog, obshivka shunaqa. Mana televizor qo'yiladigan joylar ham yasab berishgan ustalarimiz. Narxlarni aytib o'tib ketamiz azizlar. Mana patalogimizda ham shu ustamiz qilganlar 250 dan 600 minggacha material o'zlaridan bo'ladi. Mana biz tiyaga yopishtirib aboyni boshladik hozir. Kim shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa azizlar, aboy, MDF patalog mana shunday obshivka xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa telefon raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar, qo'yamiz opisaniyada bo'ladi. Xizmatimiz bor Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha. Super moyishi Xitoy, Italiya aboy 278 mingdan olingan. Sifat juda ham yaxshi. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Uyimiz balandligi 252. Hammaga rahmat bizni kuzatib boringlar. Biz ishimizni davom etamiz. Ko'rinishi juda ham chiroyli chiqdi haqiqatda. 3,5 ga 70 santimetr 600 mingga tushdi usta haqqi material bilan. MDF bo'lgan mana. Mana shunday shakl qilib o'ydirildi. Endi variant juda ham ko'p. 50, 60, 100 xil qilib o'sha har xil gullar qilib, shakllar qilib o'yib berish mumkin. Bizga mana shu ma'qul keldi. Klassik variant qilib o'shani o'ydirdik. Issiqlik chiqaveradi, bemalol hech qanday muammo bo'lmaydi. Hammaga rahmat, telefon raqamiga WhatsApp, Telegram ularga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar.